Assalomu alaykum do'stlar. Mana mototsikl so'rayotgan akalarimizga mototsikllarimiz bor. Naqd pul kredit perchisini asosida qilib beramiz. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallalaringizda hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Davlat xizmatlaridan kulich parol olib, bizlarni Telegramga tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Allorob tumanida joylashgan. O'sha kreditga 3 yilga olsalaringiz bo'ladi. Bank orqali 14%dan oyiga deta 1 million 1 million 100 ming atrofi tushadi. Mana xudo xolosa Sirdaryo viloyatiga dastavka bo'lyapti. Birinchi mototsiklimiz. Dastavkalarimiz bepul. 2000 km garantiya beramiz. Zapchas nima kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa berasiz do'stlar. Zapchaslargacha topib beramiz. Ana 250 kubalık özünün orijinal motoru, tormoz var, jet holatda, panelin professionallari var. 1.40'a 220'lik kuzufimiz, 2 tonna yük oladigan mototsiklimiz dostlar. Sirdaryoga dastavka qilib beryapmiz. Bularga damkrat, kulüç, kaska, zapas balon qo'shib beramiz. Nasıl ko'rinish holatlari? Alakoyga çıkıverasizlar. Manzaramız Jizzax viloyatida Allorob tumanida joylashgan. Telefon nomerimiz 0984 464 92 93 296 2601 raqamga murojaat qilasizlar. Tushunmagan joylar bo'lsa, hammasini telefon orqali telefonda tushuntiramiz.